Assalomu alaykum, hurmatli dehqon akalar. Xo'p, Lider F1 urug'imiz sotuvda. Mana QR kodlari ham bor. Original 100%. Narxi 750 ming so'm. Buni ko'pchilik Kiban firmasini Lider urug'i bor. Ularda u urug' ochiq dalani urug'i. Narxi shu 200 ming so'm atrofida turadi. Keyin donaga qadoqlangan bo'lmaydi, 50 gramm 50 grammlik bo'ladi, grammga qadoqlangan bo'ladi. U ham original urug', haligi pretenziyamiz yo boshqamiz yo'q. Lider yana adashmasam nomeri ham bor pastda. Lider F1 yana qanaqadir nomeri bor edi. Bu boshqa, bu тепличный urug'. Bu qimmat, турецкий gibrid. Lider F1 тепличный har qanday mavsumga mos keladi. Qish, bahor, yoz, kuz mavsumlariga mos keladi. O'shanga haligi bir xillar o'sha narigi urug' bilan adashtirayotgani uchun o'zi pachkasida mana rasmlari bilan video joylayapmiz. Kimga kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Soni cheklangan urug'imizda. Lider F1 urug'imiz original, 100% originalligiga kafolat beramiz urug'ni.